Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugun biz sizlarga smorodinali jem tayyorlashni ko'rsatib beramiz. Demak, boshladik. Oldin smorodinani tozalab olamiz. Tozalab bo'lgach, 3-4 marotaba yaxshilab sovuq suvda yuvib olishimiz kerak bo'ladi. Mana tozalab yuvib oldik. Endi smorodinamizni blenderda chiqarib olamiz. Blender bo'lishi shart emas. Go'sht maydalagichda maydalab olsak ham bo'ladi. Mana hamma smorodinamizni blenderdan chiqarib oldik. Menda 5 kg smorodina bo'lgani uchun 4 kg shakar soldim. Har kim o'zining tabiga qarab shakar solaveradi. Chunki kimdir juda shirin, kimdir esa sal shakari kamroq bo'lganini yaxshi ko'radi. Men o'z tabimga qarab soldim. Siz ham o'zingiz tabingizga qarab shakarni solaverasiz va gazga qo'yib, past olovda bir xil massa hosil bo'lguncha aralashtirib turasiz. Qaynab chiqqach, past olovda 20 daqiqa qaynatib olasiz va tayyor bo'lgach, yuvib parga qo'yilgan idishlarimizga jemimizni solib qopqog'ini yopamiz. Smorodinali jemimiz tayyor bo'ldi.